Ana Turkistonda yarmarka bo'libdi. Bizni o'sha yerga chaqirib sport shkolni. Ana tuxumlar. Ana uzum. Ha, kapsta. Hadi. Bizim xaridi kimdə tur? Aqla. Usta. Bütün dəsi dövür zırvat. Короче, hamma narsa bo'lyapti. Mana yoqda uylar, ha, o'toqlar qilib qo'ydi. Mana yoqda kurash bo'lyapti. Mana yoqda ovqatlar turar. Mana yoqda o'zbekcha nilar, qozoqcha. Mana polni yarmarka bo'lyapti, ayasiz kalatni yer ekanmanglar, sotib olyapti odamlar, arzon arzon hamma narsa. Polni Turkiston oblasining yarmarkasi. Ustamaymiz jigitler. Ustal bo'lmas. Dom emas bu. Bugun dom emas. Yaxshi tuxum. Thank you.
Yaxshi.